Bugün Rossiyaning Krasnogor shahrida professional boks kechasi o'tkazildi. E'tiborlisi uning markaziy jangida hamyurtimiz Azizbek Abdug'ofurov ringga ko'tariladi. 30 yoshli sportchimiz kecha o'tkazilgan matbuot anjumanida ishtirok etar ekan, bu safar Chudinovlarning kichigini ham mag'lubiyatga uchratishiga alohida urg'u bergan. O'z o'rnida 34 yoshli Fyodor 2018-yil aynan Azizbek uning akasi Dmitriyni mag'lubiyatga uchratganini ta'kidlar ekan, o'ch olishga tayyorligini ham bildirib o'tgan. Azizbek tezkor va shu bilan birga nostandart bokschi, uning asosiy quroli bu tezlik. Maqsadim qasos olish. Buning uchun esa sovuqqon bo'lishim kerak, dedi 34 yoshli Chudinov. Eslatib o'tamiz, 30 yoshli Azizbek Abdug'ofurov hozirga qadar 14 ta jangning 13 tasida g'alabaga erishgan. Videomizni kuzatar ekansiz, albatta siz ham ushbu jang oldidan o'z fikrlaringizni bayon etasiz degan umiddamiz. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, obuna bo'lishni ham unutmang. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar va boks muxlislari. Bir yillik tanaffusdan keyin yana jangga qaytdik. Jangga qaytishimga sabab shu yana boks tushdi, boks tuqmasadim. Keyin ota-onam meni bu professional bokschiga qarshi bo'ldi, ular ham ruxsat berdi. Shu sababdan yana boksga qaytdik. Xudo xolasa bundan buyog'iga O'zbekistonimiz bayrog'imizni katta balandlarga ko'tarib, O'zbekistonimizga WBC oltin kamarlarini mana 4 ta yo'nalishda barcha oltin kamarlarni olib kirish niyatimiz bor. Doğrusu astodil unga mehnat qilishni boshladik. Biz Moskva shahriga shu bo'ydan 4 kun 5 kun avval keldik. Ular yaxshi, zo'r qarab, yaxshi kutib olishdi. Raqibim endi matematda shu har doimgidek hamma bayesli bokschilarda nimasidek bir-birimizga unaqa nima bo'lmadi, munosabatda bo'ldi. Hamma promotorlar ham, barcha organizatorlar ham yaxshi kutib, yaxshi qarashdi. Murabbiylarga kelganda, murabbiylarda o'zgarish bo'ldi. Oldingi bo'ylarda trenerim Ilyar Aliyev qo'l ostida bo'yga tushgandim. Bu safar ozgina o'zgarish bo'ldi. Shu Jasur Qurbonov qo'l ostida tayyorlandim. Javlonbek Ishmatov, Marzgalich, Sardor Razzaqov, Sasha Kashundan qo'l ostida tayyorgarlik qildim. Xudoga tayyorgarlik yaxshi, o'z ko'nglimdagidek bo'ldi. Xudoga bo'yga tayyorman. Hozir bo'lajak raqibim rossiyalik Fedor Chudinovga qarshi jang olib boraman. Bunga qarshi tayyorgarlik mashg'ulotlarini birinchi etapini Dubayda Sharja shahrida olib bordim. UFP mashg'ulotlarini Alisher Abdullayev qo'l ostida, keyingi SP mashg'ulotlarida bu yerda ozgina paralar, nimalar muammo bo'lgani uchun o'zimizni O'zbekistonda Andijon shahrida sport kompleksida o'z trenerlarim qo'l ostida o'tkazdim. Jasur Qurbonov, Sardor Razzaqov, Mazgadich, Sasha Kashundanni qo'l ostida o'tkazdim. U yerda o'z ukalarim juda ham ko'p yordam berishdi. Shu professional boksda yurgan Ulug'bek Sobirov, Abdulaziz Abdubattayev, Rustam Nasiddinov, shu bolalar ancha yordam berdi. Shu raqibim Fedor Chudinovning kuchli tomonlari shu dixaniyasi yaxshi, fizikasi ham normalni. Oldiga kelib urishadigan bo'ldi. Menga ma'qul keladigan kuchsiz tomoni shu birinchi nomer bo'lib ishlaydi, faqat oldiga yuradi. Mening o'z taktikamga bu tushadigan bokschi, uning kuchsiz tomoni shu. Menga ishonch bildirayotgan O'zbekiston xalqiga, muxlislarimga, boks muxlislariga va barcha trenerlarga, aka-ukalarga oldindan kattakon rahmat deb qolaman. Xudoxolasi ishonchlarni oqlaymiz. O'zbekistonimiz bayroqlarini balandlarga ko'tarib, inshaalloh yorug' yuz bilan O'zbekistonga boramiz. Hammanglarga oldindan katta rahmat. Duoda o'tiringlar.